Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Ziyodaning to'ng'ich o'g'li Kamron Solihov 22-oktyabr kuni 7 yoshni qarshi olgan edi. Ziyoda ushbu videorolikni o'zining Instagram sahifasiga joylab, shunday izoh qoldirdi. Bolajonim, tavallud ayoming yana bir bor muborak bo'lsin. Barchaga oila a'zolarimga, yaqinlarimizga, muxlislarimga katta rahmat. Tabriklar uchun. Hamisha sog'-salomat bo'linglar. Kanalimiz va barcha muxlislar nomidan Ziyodani ushbu shodiyona kun bilan yana bir bor muborakbod etamiz. Kamronbekning ilohim umri uzoq, kelajakda yetuk, solih farzand bo'lib, jannatlarda toj kiydiradigan farzand bo'lib yetishishi tilakdoshimiz. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting.